Dost, dost, bu qanday dost? Sen bo'lma hech qachon noinsof dost. Ehtiyot bo'l, ba'zi bir do'stlardan Xudo saqlasin ulardan. Ular faqat yoningda kular, sen bo'lmasang orqangdan gapirar. Bunday do'stlar bu hayotda ko'p. Ha, ha, rostdan ham ko'p. Shuning uchun sen haqiqiy do'st top. Haqiqiy do'stlar juda ham kam. Bo'lsa ham asl noyob. Ular seni qadringa yetar. O'ylamay haqiqatni yuzingga aytar. Ha, ha, yuzingga aytar. Agar cho'ntakda bo'lmasa puling, hech nimang yo'q, og'riydi boshing. Yo'qotib qo'ysan yuradigan uning, qayerga uzatsang yetmas qo'ling. Sen shuni bil, kamayar do'sting. Nega, nega, do'stlaring kamaydi. Ular hamma narsani pul bilan o'lchaydi. Unday do'stlar osmonda yurar, lekin yerdaligini unutib qo'yar. Unutma, unutma, sen shuni do'stim. Oyning 15 yorug', 15 qorong'u. Agar boshingga tushsa tashvish, hamma narsani do'st bilan bo'lish. Yaxshi kun, yomon kun hammasi o'tar. Soxta do'stlaring shu payt qochib ketar. Qochgan do'stlaringni hech qachon unutma. Harakat qil, sen ularga o'xshama. Ha, ha, sen ularga o'xshama. Yoshligingdan sirlaringni aytgan, sen bilan birga maktabga borgan, sen tomon bo'lib birga urushgan, PlayStation, futbol, kub o'ynagan, har doim senga qarz berib turgan, qayerga borsang yoningda yurgan, hech qachon seni haqqingni yemagan. Do'st, do'st, bu haqiqiy do'st. Do'stlar diydorga hech nima yetmas. Ha, ha, rostlarim yetmas. Do'stlarim bor, Xudoga shukr. Abadiy qoladi do'stligimiz butkul. Qo'shiling menga aziz do'stlarim. Sizlar bilan go'zaldir mening ijodim. Meni qo'llab-quvvatlang, cheksiz rahmatim. Ha, ha, cheksiz rahmatim.